71-yil akalarimiz nomidan mana bitta Mexel keldi, mana 50 metrga yetdi, xudo xohlasa. Mana yigitlarimiz qo'yib bo'ldi 50 metrgacha, erta yana keladi. 71-yil akalarimizni duo qilib qo'yasizlar. Kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin akalardan mana. Mana ishimiz ancha bir chiroyli bo'lib, mana anagacha bordi, 50 metrgacha. Bu 94-yillar ukalarimizga ham kattakon rahmat. Mana shu ertalabdan mana hozirgacha tinimsiz ishladi mana shu yigitlar. Rahmat bularga. Mana bu yoqda mana yaxshi ishlar bo'lyapti. Mana rahmat mana shu ukalarimizga ham traktorchi mana Asliddin, mana Asl keyin G'olibjon ukamizga mana kelib mana shu jezil qilib chiroyli qilib ketdi bu yerdan. Ishlar zo'r bo'lyapti mana shu yerda. Mana tugatib mana ketyapti xudo xohlasa. Rahmat, hammaga rahmat.